Huzur Radyosu. Yanımızda heykeliğinizden memnunuz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh barchaga. Do'stlar, bugungi efirimizga xush kelibsiz. Huzur radiosining navbatdagi jonli efirlarida sizni ko'rib turganimizdan, his qilib turganimizdan, siz bizni ko'rib turganingizdan. Ko'rib turibmiz, yozyapsiz boshqa. Bundan boshimiz osmonda. G'oyibona bir didor bo'lardi oldin radioda. Va biz shu nimani ishlatardik. G'oyibona deb degan so'zni ishlatdi. Go'yoki ko'rmaysiz-u, ammo degan. Ammo bugun u siz ham eshityapsiz, ham bu kameralar orqali radiodagi efirni ko'rish imkoniyatiga ham egasiz. Texnika rivojlangandan rivojlanib boryapti. Xullas, yana bir bor xush kelibsiz deyman bugungi efirimizga. Avvalambor avvalgi efirimizdagi g'olibimizni e'lon qilmoqchiman. Shaytonga sotilgan ruh yoxud yomonlikning hukmronligi mavzusida efir qilgan edik va efir yuzasidan eng zalvorli mulohaza bildirgan tinglovchilarimizdan birini g'olib deb e'lon qilamiz va ularni jonli efirga olib chiqamiz. Biror jonli efirimizda degan ma'noda va'da qilgandik. Bugungi g'olibimizni e'lon qilmoqchiman. Bular Barno Murodova. Barno Murodova. Bu Barno Murodovaga biz jamoamizdan qarsaklar edi. Chindida muborakbod etamiz Barnoni. Fikrlari muhtasham edi. Men ularni o'qib eshitiraman. Inson ma'lum bir narsa bilan qancha ko'p yuzlashsa, bora-bora uni tabiiy hol sifatida qabul qila boshlaydi. Yomonliklar shunchalik odatiy va oddiy qabul qilinadigan bo'lib qolganidan uning aksi bo'lgan yaxshi narsalar noodatiy va g'alatidek yoki yolg'ondek tuyulib qoladi. Yomonlik normallashar ekan, bu yomonlikni taklif qilayotgan do'stdek va aksincha undan qaytarayotgan dushmandek ko'rinadi. It egasini tanimasa qopadi. Ruhimiz egasini tanimas ekan, dushmanini ham tanimaydi. Tanish uchun esa ilm kerak. Filtrimiz buzilgan. Axlatni farqiga ham bormay, berilganini yamlamay yutib yuboryapti. Farqiga borish uchun ham yana ilm kerak, deb yozadilar bugungi qahramonimiz Barno Murodova. Barno, siz o'sha yozgan izohingizni ostiga Telegram raqamlaringizni yozib qoldirsangiz, balki bugun ulgurmasmiz, keyingi jonli efirlarimizda siz bilan aloqaga chiqamiz, ajoyib bir suhbat qilamiz deb umid qilamiz. Yana bir bor tabriklaymiz. Endi qarsaklar, boyagi rasmiy qismini o'tkazdik, endi fikriy qismiga o'tamiz bugungi jonli efirimizni. Huzur radiosini eshityapsiz. Bugun hech qayerda e'lon qilmadik efirimiz bo'lishini, shunchaki ko'pchilik bugun, ya'ni bu oy Ramazon oyi, falon soatda efirlarimiz keling deysham, biroz malol kelish mumkin tinglovchilarga, qaysi ma'nodaki kim ibodat bilan, kim kitob o'qiyapti, boshqa, ya'ni bezovta qilgimiz kelmaydi. Kim qachon xohlasa, vaqt topsa, bu efirlar hammasi YouTube'da saqlanib qoladi, eshitib olishlari mumkin bo'ladi. Bugun nima haqida gaplashamiz degan bir
savolni tabiiy ravishda o'rtaga tashlaymiz har doimgidek. Agar sarlavhaga qaragan bo'lsangiz, masalan insonlar bor, havaskor insonlar. Biz hammamiz havaslar bilan katta bo'lamiz, havaslar bilan ulg'ayamiz. Bir natijalarga ham erishishimiz mumkin. Ya'ni bizni doimiy ravishda hayotimizda oldinga harakat qildiradigan narsa havasdir degan bir qarash bor. Ammo yana ayrim odamlar, ya'ni bilim odamlari aytishadiki, havas bu shunday bir narsaki, masalan, hech bitmaydigan, so'ngsiz, oxiri yo'q va bir-biridan farqli ibtidolardir. Men ma'nosini, ya'ni biz havas qilarkanmiz, doim havas bizni harakatga keltirarkan, u ishni boshlaymiz degani, men endi oddiy tilda aytaman, bu ishni boshlaymiz, ey o'xshamadi, endi bunisini qilib ko'ray, bu ham bo'lmadi, unisini qilib ko'ray, unga havas qilamiz, bir narsa qilamiz, bunga havas qilamiz, bir narsa qilamiz, bitmaydi bu havaslar va so'ngsiz va bir-biridan farqli ishlarni bir boshlaymiz, bir ikki qadam tashlaymiz, bo'ldi. Hech oxiriga yetkaza olmaymiz. Tabiiyki, 100% ham shunday degani emas. Oxiriga yetkaza deganlar ham bor. Havaslarini, xayollarini haqiqatga aylantirganlar ham bor. Undaylarni tabriklaymiz. Ammo ularda havasni yonida boshqa yana bir narsa bor edi. U sabot edi. Faqat havasni o'zi bilan natijaga erishib bo'lmaydi. Uni yoniga sherik qilib sabotni ham qo'yasiz. Sabotli insonlarni havaskor emas-da sabotkor deylik, insonlarni bir umr davom etadigan bir hikoyasi bordir. Ular bir narsani orzu qilishadi, istashadi va uni amalga oshirmagunga qadar to'xtashmaydi. O'shaning uchun ularni yagona va go'zal hikoyalar bordir. Muammo yo'q deb o'ylayman, efirda hammasi joydami? Hammasi joyida inshaalloh. Ammo menda unday ko'rsatmayapti. Menda biroz muammo bordek ko'rsatyapti. Inshaalloh yo'qdir, ya'ni. Hammasi joyida inshaalloh. Yaxshi, davom etaman fikrda. Agar biror bir muammo bo'lsa, yana avval aytganimizdek, o'rganib ham qoldik. Agar bir muammo bo'lsa, biz bu efirni bir vaqtni o'zida ham yozib olyapmiz. Yozilgan nimasini taqdim etamiz. Tushuna olish hayotni. Bizni sabotli qiladi. Hayotni yaxshi tushunmaganlar havas maqomida, martabasida umrlarini o'tkazadi, ammo biroz tushunganlar sabot nimaligini, har qanday havasni bir daqiqa. Xo'p, shu ovozni o'chirib qo'ysak ham
başka bezotu bulmayımız ki. Xo'p. Nima deyatuvdim? Mana shu qo'ng'iroqlar bo'lsa xayolim qochadi. Inshaalloh. Ya'ni biz havaslarimizni ro'yobga chiqarish uchun sabotga, jur'atga, yana boshqa bunday bizni harakatga keltiradigan narsalarga ehtiyojimiz bor. Havaslar birinchi zarbadanoq orqaga qaytadi yoki to'xtaydi yoki boshqa bir havas topamiz o'zimizga ki hayotni bir shaklda ichiga ma'no olib kiraylik. Ama u ham bir joygacha boradi, hech bir natijaga erishmaymiz. U ishimiz bo'lsin, o'qishimiz bo'lsin, o'zimizni ustimizda bilmadim, ishlash bo'lsin, shaxsiy rivojlanish deymiz boshqa yoki bilmadim, ibodatlarda shunaqa insonlar bor, har kuni soatlab Qur'on o'qishadi. Biz ham o'qiymiz deb o'zimizga o'zimiz va'da qilamiz, u insonlarga havas qilamiz, lekin bir kun, ikki kundan keyin u ish oson ishmasligi aniq bo'lgan lahzadan boshlab biz o'zimizga boshqa havas qiladigan narsalarni qidirishni boshlaymiz. Buning uchun, ya'ni bir ishda davomli bo'lish uchun, bir natijaga erishish uchun esa bizga kerak bo'ladigan narsa bu sabotdir. Sabot bo'lishi shartdir. Bizdan talab qilinadigan narsalarni aytayapman. Bizga taqdim qilingan narsalarni aytmayapman. Bizga taqdim qilingan narsalar u boshqa bir o'lchovlarda o'lchanadi. Masalan, bir aytsaki, namozim qabul bo'ldimi, bo'lmadimi degan bir savol berishadi. Masalan, namozim qabul bo'layotganini qanday bilsam bo'ladi? Ustozlarimiz aytadiki, bir insonni namozga qabul bo'layaptimi, yo'qmi, unga qarang deydi. Namozga, namozim emas, namozga. U namozga kelyaptimi? Namoz qilish uchun qabul qilinganmi u odam? Tunlari o'zi turyaptimi? Namozga qabul qilinyaptimi? Joy namozni ustiga kela olyaptimi? Inshaalloh uni namozlari qabul bo'ladi. Yarim tunda hech kim ko'rmayotgan bir paytda Robbisini sevgani uchun, Robbisidan qo'rqqani uchun, xatolarini eslagani uchun tavbaga, umidga, duoga ehtiyoji borligi uchun buyuk yaratuvchini qarshisida egilishni, sajda qilishni istagani uchun biri turayotgan bo'lsa va namozga qabul qilinayotgan bo'lsa, namozga kelayotgan bo'lsa, inshaalloh u inson namozi ham qabul bo'lgandir, chunki biri o'zidan o'zi Robbisiga qo'lini ocha olmaydi duo qilish uchun. Allohga bir narsani so'rab, Allohdan bir narsani so'rab qo'llarini duoga ochish uchun ham u bizga nasib bo'lgan bo'lish kerak. O'shaning uchun u bizni bir natijaga erishimiz, u boshqa bir o'lchovlar. Bizga berilgan narsalar, bizga taqdim qilingan ne'matlar haqida aytmayapmiz. Uni o'lchamaymiz biz. Biz bizdan qaynoqlanayotgan, biz havas qilayotgan va oxiriga yetib bora olmayotgan masalalarda sabot kerak deyapmiz. Endi sabot bizga nimani olib keladi? Ang bu hayot bir nima meni har doim bir masal bor, masal. Balki eshitgansiz, tumsoq bilan fil oila quradi. Bir-biriga ko'ngli tushib qolib, endi bu masal, masalda hamma narsa deyish mumkin. Tumsoq ko'ldagi eng zo'r baliqlarni tutib olib kelib, filga taqdim qiladi. Ko'ngli nomoqchida endi. Fil ham xartumi deydimi, o'sha nimasi bilan daraxtning eng boyagi toza joylaridan, yangi chiqqan barglardan yig'ishtirib tumsoqga taqdim qilmoqchi. Ko'ngli nomoqchi. Ammo tumsoq o't yemaydi, fil baliq yemaydi u yerda. Nima qilishadi?
Bu yerde bir yeçim ki ihtiyaç var her daim. Yeçim şimdi bolışı gerektir. Fil hartımı bilen sudan balık tutuşunu organadı. Tumsakını kongunu alış için o balıkını tutup tumsakı hediye kıladı. Tumsak belki fil hiçbir zaman suyunu tagida yetib boralmaydigan otlar, su tagida olsa degan otlarını, başka bir tam olsa gerek, başka bir o'simliklar ularını alıp filge taqdim qiladi. Biz har doim yonimizdagi odamlarga bu shaklda yordam beramiz. Sobit bo'lishlari uchun. Ularni yaxshi o'rganamiz. Qayerda ularni quvvatlashimiz kerak? Qaysi nuqtadan quvvatlashimiz kerak? Qanday qilsak sobit qadam bo'ladi? Sabotiga sabot qo'shiladi. Sabotkor biri bo'ladi bugungi nima bilan aytganda. Havaskar mesta sabatkar bolad, sabatkar. Nima qilamiz? Qanday yordam beramiz? O'zidagi imkoniyatlarni ko'rolmayotgan bo'lsa, insonlar o'zidagi kamchiliklarni ko'rolmaganday, o'zidagi imkoniyatlarni ham ko'rolmasligi mumkin-da. Ana o'shanday paytlarda biz ularga bir shaklda ulardan kelib chiqib yordam beramiz. Xuddiki fil balık tutuşunu o'rgangandik. Xuddiki tumsoq su tagidagi otlarını filge alıp çıkıp berişini o'rgangandik. Ve bunu doğru deyip o'ylaganidik. Biz ham yanımızdaki, karşımızdaki yakınımız, dostumuz, yarımız, başka undan kelip çıkıp sabit qadam bo'lish uchun bir qadar yordam beramiz. Bu bizdan talab qilinadi. O'zimiz ham bu nuqtadan o'zimizni kuchliroq biriga aylantirishga harakat qilamiz. Shundagina havaslar havas nimasida qolib ketmay, balki bir qadar boshqa bir darajalarga ko'tariladi. Xo'p. Hozir. Insonni, do'stlar, insonni qalbi yo Masnaviyda o'qiganmidim. Yo Masnaviyda yoki Sa'di Sherozining Gulistonida yoki Bostonida aniq eslolmayman. Qalbga shunday ta'rif beriladi. U qalbki bog'langan bir narsasini nimagadir bog'lansa, uni hech qachon ketmaydi degandek. Hiç bitmeydi gendik. Sevadi. Meni kalbim biriga tushsa, onu hiç ketmeydi gendik. Onu hiç bitmeydi gendik. Sevadi. Havas, havaslar dedik. Hayotimizda bir qancha havaslar bor. Ammo hozir aytganimizdek bir ishq keladi. Qalbimiz bir nimaga tushadi, ya'ni u bir inson bo'lsin, u bir ish bo'lsin, bir kasb bo'lsin, bir hunar bo'lsin, nimagadir qalbimiz tushadi, ya'ni agar u qalb rostakamiga tushsa, qarshisidagi narsaga erishish uchun o'zi bilan birga u sevgi sabotni ham olib keladi. Sabrni ham, matonatni ham
o'zi bilan birga olib keladi. Oramizda tabiiyki insonlar tasodif, masalan, dunyoni tasodiflar nimasida, nima deydi? Tasodifan bir portlash bo'ldi, keyin tasodifan u bo'ldi, tasodifan bu bo'ldi deb o'lchaydigan bir qatlamlar bor. Va biz ham hayotimizda ko'p narsalarni tasodif degan narsa bormi? Bor. U kundalik hayotimizda uchrashimiz mumkin. Ammo tavofuq bor. Ko'pchilik tasodif bilan tavofuqni bitta kalima deb nima qilishadi? Bu ikkalasini ajratgan odamlar tasodif va tavofuq kalimalari o'rtasidagi katta bir farqni topganlar, ya'ni bu farq u farqki, bu taqdirga iymon keltirish kabi bir farqdir. Tasodif bilan tavofuqni o'rtasidagi farq taqdirga iymon keltirishdir. Bu nima degani? Tasodif deganda bu ehtimollar nazariyasi. Unday bo'lishi mumkin, bunday bo'lishi mumkin. Ehtimollar. Ammo tavofuq kalimasi ishlatilganda bu bir-biriga to'g'ri keladigan, bir-biriga moslashgan, qayishgan masalalardir. Biz bir musulmon olarak tavofuq tarafta turamiz. Tasodif tarafta emas. İnşallah tushunarli bo'layotgandir. Tasodif, yana bir marta aytaman, bu ehtimollar nazariyasidir. Ehtimol undaydir. Ehtimol bundaydir. Ehtimol portlagandir. Portlashdan oldin ehtimol bunday bo'lgandir, qorong'ulik bo'lgandir. Ehtimol portlagandan keyin milliard yillarda bunday bo'lgandir. Bunday bo'lgandir. Mumkin, undaymikin, mindaymikin tasodiflar, ya'ni. Ammo musulmon hech narsani bir tasodif emasligini, tavofuq ekanligini bilgan biridir. Hech bir narsa tasodif emasdir. Bu bir taqdir masalasidir, bir qadar masalasidir. Bir tenglik, bir to'g'ri kelishlik, har narsa, bir narsa sodir bo'lyaptimi? Ikkita jism bir-biri bilan yaqinlashyaptimi? U yerda bir uyum, bir yaqinlik, bir o'xshashlik, bir nuqtalar bordir. Havaslarimiz bizni tark etayotgan bo'lsa, yangi-yangi havaslar, orzular ichida qovrilib, hech birini amalga oshirolmayotgan bo'lsak, bu yerda bir tavofuq yo'qdir. Moslashuvchanlik, to'g'ri kelish yo'qdir. Agar to'g'ri kelsa edi, u ishq bo'lardi. Men bilaman, hozirgi gaplar og'ir eshitilayotgan bo'lishi mumkin, lekin bunga harakat qilishimiz kerak. Mayli, bu ozgina tushunarsiz bo'lsa ham tushunib olishga harakat qiling. Men juda maydalab hali. Agar bir ishq olaroq kelsa dedik, bir istak, bir havas, u ishq darajasida kelsa dedik, u nima qiladi dedik? O'zi bilan sabrni, sabotni, matonatni, har narsani o'zi bilan olib keladi. Bu holat tavofuq holatidir. Xo'p. Inshaalloh. Buni anglamasak har doim bir nima deydi, bir joylarga qarab harakat qilayotgan, lekin hech manzilga yetib bormagan odam tasavvur qiling. Har doim harakatda, lekin hech manzili yo'q. Xuddi boyagi nimaga o'xshaydi?
sport bilan shug'ullanadigan joyga borib yugurish lentalari bo'ladi-yu. Yugurgan. Yugurgani sari boyagi nima tezligini orttirgan, ama joyda turdi. Hech qayerga bormaydi. Bu havaslar içinde sergardan bo'lib yurarkanmiz, unusidan bunusiga qo'nib yurarkanmiz, bizdagi eng qiymatli narsani yo'qotayotganimizni tushunmasligimiz mumkin. O'zi inson bir narsaning qiymatini uni yo'qotgandan keyingina anglaydi. Bu hayotni yo'qotayotganimiz. Ammo masalaning boshqa tomoni ham bor. Xo'p. Ammo bu narsa bir narsa, ya'ni biz havas qilayotgan bir narsaga erish kunga qadar, uni top kunga qadar, undan yo'qsin bo'lgan paytlarimizni bir o'ylab ko'raylik-da. Bugun hayotingizdan olib qo'yilsa, joningiz chiqib ketadigan narsalar bor. Lekin u e'tibor qilinmagani uchun oddiy bir narsadek tuyulib qolganda, ammo olib qo'yilsa joningiz chiqadi. Unga erishguncha qancha ko'p harakat, qancha ko'p sabot, qancha ko'p qadamlar tashlandi. Istiroblar chekildi, ko'z yoshlar to'kildi. Ammo bugun u shunchaki bir narsa. Ammo unga erishguncha bo'lgan narsa, uni eslasangizgina uni qiymatini qaytadan his qilasiz. Qanchalik muhimligini his qilasiz. Buning uchun bizni bizdan qutqarish kerak eng avvalo. O'zidan boshqa narsani ko'rmaydigan darajada tubanlashgan bir zihndan bizni qutqarish kerak. Bu qutulishning ilk yo'li balki bir duodir. Allohim, vakolating soyasini men ustimdan olib qo'ymagin. Menga vakil bo'lishda davom etgin. U vakolatingni soyasini mendan olma deb tamomila taslimiyatdan boshlanar balki. Do'stlar, bugungi efirimizni mana shu nimada yakunlaymiz. Men hozir bir tekshiraman avvalgi efirni. Agar u g'olibimiz bugungi efirni eshitib g'olib bo'lganlarini bilib nima qilgan bo'lsalar, telegram raqamlarini yozgan bo'lsalar, biz ularni darhol efirga olib chiqamiz. Agar unday bo'lmasa, men hozir tekshiryapman. Yo'q, hali yozmabdilar. Xabar topishlari bilan inshaalloh yozadilar. Xo'p, yana bir bor takrorlayman. Avvalgi efirimizning g'olibi Barno Murodova. Do'stlar, men ozgina chat qismiga qarayman, kim nima yozyapti. Keyin unga qarab efirni yo yakunlaymiz, yo
ozgina yana mulohazalar bildiramiz. Inshaalloh bugungi mulohazalar tushunarli bo'lgandir deb umid qilamiz. Xo'p. Har doimgidek yulduzoy yozyaptilar. Abdukarim aka rahmat, boringizga shukr deb. Sizga ham rahmat. Fazliddin yozyaptilar. Fazliddin qaysi Fazliddin? Agar o'tgan nimada g'olib bo'lgan Fazliddinmi? Biz avvalgi g'olibimizga ham bog'lana olmayapmiz. Telegram raqamlarini o'sha g'olib bo'lganlar efir o'sha o'zlarining izohlari tagiga yozib qoldirsalar aloqaga chiqamiz. Fazliddin edi avvalgi efirimizning g'olibi. Ularni ham chindan yana bir bor tabriklaymiz. Barno Murodovani ham tabriklaymiz. Xo'p. Ha, Fazliddin Safarov. Assalomu alaykum Abdukarim. Ha, yozyapsiz-a bu yerda. Tamam, tamam. Agar siz adashmasam sizsiz ya'ni. Fazliddin Safarovni mana hozir Telegram raqamlari menimcha. Men hozir aloqaga chiqyapman. Fazliddin, agar efirni eshitayotgan bo'lsangiz, diqqatli bo'lib turasiz. Bunaqasi texnik nima? Har narsani ko'rganman u. Bunaqasini dedi-ku, texnika taraqqiyot etib nima bo'lib ketdi endi. Hozir Fazliddinga aloqaga chiqyapmiz. Fazliddin Safarov. Bir ming to'qqiz yuz shunaqamidi? 98 qani siz endi? 98 Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Fazliddin, salomatmisiz, tinchmisiz? Yaxshi, rahmat, siz yaxshimisiz? Alhamdulillah. Fazliddin, men xato qilmadimmi? Siz o'sha efirimizda g'olib bo'lgan Fazliddinmisiz? To'g'ri, to'g'ri. Juda ham yaxshi, qarang mana siz bilan bog'landik. Inshaalloh sizni bu Telegram raqamingizni yigitlarga berib qo'yaman. Sizni sovg'alaringiz yetkazishadi yigitlar. Kitoblarni Toshkentga qachon qaytyapsiz Toshkentga? Hozir men Sibirga keldim, xabar turdan Moskvaga keldim. 3-chi kuni yetib boraman Toshkentga. Inshaalloh, siz Toshkentga borishingiz bilan sizga aloqaga chiqishadi. Sizni chin dildan tabriklayman. Qanaqa so'zsiz? Zo'rmisiz? Zo'r, rahmat. Sizga men Tojikistonlikman, Tojikistonga qarab ketishim kerak. Iloji bor vaqtroq. Tabiiyki, oldindan sizga bu yigitlar aloqaga chiqishadi. Sizni kelishingiz bilan darhol uchrashib, sizga sovg'alarni berishib, sizni keyin o'zlari Tojikistonga jo'natib yuborishadi. Xo'p, rahmat. Xo'p, Alloh xohlasa. Xo'p. Rahmat sizga ham. Tabriklaymiz yana bir marotaba. Ana g'olibimiz bilan ham nima qildik? Ozgina tanishgan bo'ldik. Manzillarini oldik. Juda ham yaxshi bo'ldi. O'zlari Tojikistondan ekanlar, demak, O'zbekistonga uchadilar, Toshkentga. Toshkentda biz yigitlar kutib olib, savollarni berib, keyin Tojikistonga kuzatib yuboradi. Inshaalloh. Yaxshi, do'stlar. Barchaga rahmat bugungi efirda ishtirokingizlar uchun. Ishtirok eta olmaganlar yozilgan variantini eshitib olishlari mumkin bo'ladi. Aziz boshingiz omon bo'lsin, yo'llaringiz ravon. Yaratganing doimo panohida bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Huzur radiosi. Biz sizni tinglaymiz. Siz ham bizni